Muhammad Qurbon va Xurshida Bonu, ingliz tili Kids English va Foundation kurslari o'qituvchisiman. O'qituvchilik faoliyatimni talabalik davrimdanoq uka-singillarim, jiyanlarimni o'qitishdan boshlaganman. Birinchi darsimizdan kichik grammatika qoidalaridan boshlaymiz. Lekin keyin borib-borib grammatikani ma'lum bir qismini o'tganimizdan keyin yozish mashqlari, ya'ni yozish aktivitilarini bajaramiz. Undan keyin gapirish, kichik-kichik gaplar tuzish, masalan, o'zini tanishtirish yoki salomlashish, oilasi haqida gapirish, sevgan kasb haqida gapirish, shu narsalarni o'rganib boramiz. Ko'pincha yosh bolajonlar bilan ishlaymiz. Shuning uchun ham ularning darajasi ko'pincha beginner daraja, ya'ni 0 dan boshlab, eng boshidan boshlab o'rganamiz. Shuning uchun dastlab biz alfabetdan yoki bo'lmasa kichik-kichik grammatik qoidalardan va qisman yozish va qisman speaking act, ya'ni gapirish mashqlaridan o'rganamiz. Til o'rganish borasida bolajonlar yoki umuman katta talabalar til o'rganish bilan birgalikda dunyo qarashini kengaytiradi. Chunki har qanday xalqaro til boshqa tillar bilan uzviy bog'liqdadir. O'qituvchilik kasbini o'zim qiziqib, yaxshi ko'rib tanlaganman. Shuning uchun hayotdagi eng katta maqsadlarimdan birisi bu hamma uchun sevimli va yaxshi bilim beradigan o'qituvchi bo'lish mening hayotdagi maqsadimda bo'lyman. Bu kasbni chuqurroq egallash, har qanday turdagi bolajonlar bilan ishlash, har qanday turdagi o'quvchilar bilan ishlash, ularni o'rganish uslubi yoki o'rganish stilini qarab moslashib bilish, ular yaxshi ko'radigan o'qituvchi bo'lish, ya'ni sevimli o'qituvchi bo'lish mening bu hayotdagi orzuim. Kasbim bilan faxrlanaman. O'qituvchi sifatida ota-onalarga beradigan maslahatim shuki, farzanddagi qiziqishni anglay olish bu katta bir yutuq deb o'ylayman. Chunki har bir farzandning qiziqishiga qarab fanga yo'naltirish katta mas'uliyat talab etadi. Farzandda ingliz tiliga qiziqadigan ota-onalarga maslahatim, ular bilan birga shug'ullanish farzandida katta bir qiziqish va motivatsiya uyg'otadi deb o'ylayman. Chunki ota-onalar ham farzandlari bilan birgalikda o'rganishi mumkin va ularni shu sohaga, shu fanga qiziqishini yanada orttirishiga yordam beradilar.